Нежный dizaynda qilingan yana bitta набор imizni ko'rishingiz mumkin. Качество lari judayam идеальный, premium darajada qilingan. Набор larning ichida 6 ta чашка блюдца si, shunaqa сервировка tarelkasidan ikki xil razmeridan 6 ta 6 ta bo'ladi. 6 ta kosasi bo'ladi. Kosalarning ham formalari judayam chiroyli, judayam объемный ishlangan. Orqalarida zavod печать lari ham tushirilgan, ko'rishingiz mumkin. Original Santino brendiniki. Undan tashqari bu набор imizda салатница si bo'ladi. Shunaqa 4 ta, buni xohlasanglar lag'monlarga ham bemalol ishlatishinglar mumkin. Printlarni ko'ryapsizlarmi? Judayam chiroyli va sifatli qilingan. Avvali kattasidan bitta bo'ladi, kichkinasidan ham bitta bo'ladi. Undan tashqari bitta choynagi va ikkita tuzdoni bo'ladi. 6 kishiligi 40 ta predmet bo'lgan ushbu набор imizni оптом ga ham, donaga ham bemalol xarid qilishinglar mumkin. Оптом xarid qiladigan mijozlarimiz Chinni bozor 3-qator 37-do'konga bemalol kelishinglar mumkin. Hammanglarni Santino do'konida kutamiz.